Assalomu alaykum, Rashid to'g'riga o'tiringiz, mehmonlar. Samandar do'stim, baxtli bo'ling, qo'shig'ingizni qo'shib qo'ying. Iloyim, nimaga niyat qilgan bo'lsangiz, shu yerda yetib yuring. Ota-onangizni rohatini ko'rib yurish nasib qilsin. Endi ikkalamiz bilamiz, o'sha kuni Instagramingizga gapingizdan ilhomlanib, sizga bir she'r yozdim. Samandar, bo'lding kuyov. Sen ham bo'lding kuyov. Kimlargadir yo'q. Bo'ydoqlikdan ayrilding, qafas tomon qayrilding. Ko'kdagi oy qo'yningda, taqdir seni o'yningda. Qora qozon bo'yningda, to'ylar muborak kuyov. Bitta qo'lingiz bormi? Kuyovlik gashtin surgin. Borda, o'rtoq. Choyxonaga kelib turgin. Hatto Doston, Davron sohib chiqqan chillada choyxonaga kelib turgin. Menga ruxsat yo'q deysan. Chiqolmayman qo'y deysan. Xotin ego bilmaysan. Do'stlardan yuz burasan. Saqib yubordi. Mayli, o'zing bilasan, do'stlardan yuz burasan. Ana endi uyingda mazali emas, sho'r tuxum yeb o'tirasan. Do'stim, baxtli bo'l. Xushkaydan qo'shiqlari. Nimaga niyat qilgan bo'lsang, shu yerdan yetishingni tilab qolamiz. Kelasi yil mana shunday yig'ilib, beshik to'ylarda birga yelkama-dosh bo'lib turish nasib qilsin. Baxtli bo'l. Rahmat. Salomat bo'linglar. Ko'rdinglar? Kuyovlarimizni so'rashlar tomonidan bildirilgan tilaklar.